بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمات لي قرآن مخلص لارا قرآن وقشنا ورغانا مزدف نوم لنجا نوبت تجا أونلاين تجيد درس مزدنا دوم اترامز بغون بس سيزلار بلان واقع سورة سنة كيان جاي مزدن يعني 57 آياتدن 67 آياتگچه بغان قسمنا o'tishga harakat qilamiz. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Afara'aytum ma tumnun. أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون نحن ده هذا سرغالش لكبار شنس راخواسن بلدرب كين اتامز بو جايدة اوشري ديان اين كوب كامچلك هم تيزو تكتشلك هم نونجي كرغزوارشلك مثلا نحن خلقناكم ببكتاد نحن ازجين سرغال تروارمز يوكي نحن خلقناكم بب نحن ديش خالتلار اوشرب تراد نوني يعني تشتيت لقلب اوشرب ترش خالت اوشرب تراد نحن خلقناكم من اشنا ايتامس خلقناكم بندي كلمة كوب اتتي يقار درس لارمز دي يعني قيتر ايتامس خلقناكم بقماسن قف قلق لبولد خلقو خلقو لكن قف خان يوان قلمان دي لهم لا بقماس لي كريك خلقناكم بولش اتشرب ترد خلقناكم يوكي لان انجيش قلمان دي قف هم خلقناكم بولب خلق قلقله بولديو انگلیسی خلقله بوب قالد بوندن هم احتیاط بولامز خلقناكم فلولا ثانی اشلا بلدرماسی کوپچلیده ایشتلمی قالد فلولا تصدقون تادگی زمه یوقالب قالیش ممکن صدقون بوب قالد صدقون توصا تن اونس اوسنی بلدرب قالامز فلولا تصدقون من ابو جايده هم دلگه اختیار بولمز بو استفاله انگلیسی حرف اولده ده یوغان اوزدن کین هم یوغان قاف کی گلیگو چون تصدقون بو قالش حالت اوچرب تراده دی ایمست دی انگلیسی قلمز تصدقون بو قمسن افرأیتم ما تمنون خب بو جایلده حرکتلر و حمزه گه کپرا اعتبار برامز افرائیتم حمزه افرائیتم بو قالد افرائیتم افرائیتم دیگه ا کپنچه بلمی قالده
Hop, yana sal sirg'altirib o'tamiz. Afaraytum man o'shab turamiz. Va mana bu joyda endi tum nunda eng nozik kamchilik, tuzat sal qiyroq, lekin mashq qilamiz, dimoq bo'lib qolishligi. Chunki mim g'unnali, undan keyin kelayotgan nun ham g'unnali. Undan keyin vav g'unnasiz, ya'ni bu yerda mad harfi g'unnasiz. Undan keyin kelayotgan nun ham g'unnali sifatga ega. Shuning uchun mana bu joydagi vav, ya'ni madimiz juda ham g'unna bo'lib qolishga, ya'ni dimoqdan chiqib qolishga moyil bo'ladi. Masalan, tum nun bo'lib qoladi. Ko'pchiligimizda tum nun nun emas, nun. Ma tum nun. Mana shu birinchi nundan keyin dimog'imiz ajralishi kerak. A antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Bu joyda ham hamza antum bo'lib qolishi mumkin. Antum a ikkalovi ham bir xil mahrajdan chiqish kerak. A antum takhluqunahu bo'lib qoladi. Tah ingichka bo'lib qolishi mumkin. Xoni yo'g'on qilamiz. Takhluquna. Mana bu joyda ham nozik kamchilik bor. Xo yo'g'on, undan keyin lam ingichka, undan keyin qof yo'g'on. Ikkita yo'g'on orasidagi lam luqunahu bo'lib lu bo'lib qolish ehtimoli bor. Takhluqunahu bo'lmaslik kerak. Lni ingichkalashtiramiz. Takhluqunahu. Demak, mana bu joydagi huda mad silatul kubro deyiladi. Lekin ko'pchiligimiz bilganimiz mad munfasil turkumiga kiradi. Mad munfasil deb turamiz. Demak, biz to'r harakat cho'zib kelyapmiz. Takhluqunahu deb cho'zib olamiz. Am nahnul khaliqun. Xo'p, am nahnul bo'lib qalqila bo'lib qolmaslik kerak. Am nahnul khaliqun. Bu yo'q oson. Faqat mana bu al khaliqundagi lam ham qalqila bo'lib qolish ehtimoli kuchli. Nahnula bo'lib qolishi mumkin. Nahnu qaddarna baynakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin. Nahnuni aytib o'tdik. Qaddarna da qof yo'g'on, o'zidan oldingi fatha bo'lib kelayotgan sukunli ro ham tafxim, ya'ni yo'g'on. Ikkalovini orasida dal ham yo'g'on bo'lib qolish ehtimoli kuchli. Qaddarna bo'lib qoladi ayrimlarda. Qaddarna dal ingichka. Qaddar, lekin daning ishga qilaman deb qaddarna ham bo'lib qolishi mumkin. Qaddarna emas, qo yo'g'on, da ingichka, ro yo'g'on. Qaddarna, qaddarna, mana shunday aytamiz. Roni sukunini ham bildirishimiz kerak. Qalqila bo'lib qolishi mumkin. Qaddaruna bo'lib qaddaruna emas. Qaddarna baynakumul mauta. Xo'p, baynakum onson. Al mautada lam qalqila bo'lib qolish ehtimoli kuchli. Baynakumul mauta bo'lib mavta ham bo'lib qolmasin. Mavta. Baynakumul mauta va ma nahnu. Buni o'tdik, onson. Bimasbuqin degi sin, demak rohova sirg'alish kerak. Shu joyda tez o'tib ketib qolish holati ko'p uchraydi. Bimasbuqin yoki ayrimlarda bimasbuqin deb qalqala ham bo'lib qolishi mumkin. Bimasbuqin emas. Bimasbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Ala, demak mad munfasil bor bu joyda. An nubaddila, nubaddila bo'lib dalimiz jarangsiz bo'lib ta bo'lib qolmasligi kerak. Amsalakum mimma g'unnasini, hamzalarini bildirib o'tamiz. Mana bu joyda endi yuqorida ko'p aytganmiz oldingi darslarda ham, sukunli mim, vav yoki fa harflariga kelganda, bu joyda ikkalovi ham ishtirok etyapti, mimni yaxshilab bildirib
keyin o'tmasak ixfo bo'lib qolish kuchli. Masalan, amsalakum va nush bo'lib qoladi. Amsalakum va nushiyakum. Kafdan keyin labimiz to'g'ridan to'g'ri o'sha vovga o'tib ketish holati uchraydi. Amsalakum va nushiyakum emas. Amsalakum va nun vaga ham urg'u berib qo'yamiz. Va nunshiyakum va nun shin ixfosini joyiga keltiramiz. Va nunshiyakum mana bu joyda ham mana mim faga yo'liqdi. Va nunshiyakum fi bo'lib qolishi mumkin. Va nunshiyakum fi ma la ta'lamun. Bu joyda endi ta'a bo'lib ayn qalqil bo'lmasligi kerak. Buni ko'p o'tganmiz. Va laqad alimtumun nash'atal ula falawla tadhakkarun. Va laqad bo'lmasin, va laqad dalni qalqalasin bildiramiz. Alimtumun nunni ushlab turamiz. Nash'atal shinni yaxshilab, o'shani shinni shina sukunini, rohavasini bildirib o'tamiz. Nash'atal ula bo'lib, sukunli lam qalqala bo'lib qolishi mumkin. Shunga hushyor bo'lamiz. Ula falawla fani yaxshilab bildiramiz. Tazakkarun bo'lgan son. Afara'aytum ma tahrusun. Afra'aytum bo'lmasin, afra'aytum harakatlarga e'tibor beramiz va hamzani yuqorida ham aytib o'tdik buni. Ma tahrusun. Hani rohavasini bildiramiz. Tahrusun deb tez o'tmaymiz. Endi bu joyda ha ingichka, sa ham ingichka, orada r ham robotda o'zi tafxim yo'g'on bo'lishi kerak, ingichka bo'lib qolishi mumkin. Tahrusun bo'lib qolishi mumkin, rusun emas, ro yo'g'on bo'lishi kerak. Tahrusun, lekin ro'ni yo'g'on qilaman deb fon bo'lib sa ham yo'g'on bo'lib qolmasligi kerak. Tahrusun sada labimiz bitta qaytib oladi, buni bilamiz. Chunki zammada qolib ketsa yo'g'on bo'lib qoladi. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Hop, antum aytdi yuqorida. Tazra'unahu bo'lib za tez o'tib ketib qolishi mumkin yoki taza bo'lib qalqala bo'lib qolishi mumkin. Sirg'altiramiz. Tazra'unahu mad silatul kubro bor, ya'ni mad munfasil. Tazra'unahu cho'zamiz. Am nahnu zari'un bi'o anson. Law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Law nasha'u da mad muttasil bor, miqdorini keltirishimiz kerak. Law nasha'u laja'alnahu bo'lib qolmasin. Laja'alnahu mana bu joyda o'tganmiz. Sukunli lam nunga mahrajida ham yaqin bo'lganligi uchun yo unisi bunisiga yo bunisi unisiga idg'om bo'lib qolish holati uchrab turadi. Shunga hushyor bo'lamiz. Laja'alna ajratamiz. Laja'alna uchraydigan kamchilik, demak, laja'annahu bo'lib laja'annahu nun bo'lib qolishi mumkin yoki laja'allahu bo'lib qolishi mumkin. Demak, laja'alnahu hutaman fadhaltum ta yo'g'on ta, lekin o bo'lishi kerak, yo'g'on qilaman deb hutaman bo'lib o bo'lib qolish holati ham uchraydi. Hutaman emas, hutaman fadhaltum. Va tilimiz uchi, tish uchi bilan va chiqish kerak. Fadhaltum bo'lib botga aylanib qolish ehtimoli kuchli. Fadhaltum emas, fadhaltum. Va tafakkahun oson. Endi ayrimlarimiz hin h deb qo'yishimiz mumkin, tafakkahun bo'lib kam uchraydi, lekin bunga ham e'tibor berib qo'yamiz. Oddiy yumsho h, tafakkahun. Inna la mughramun. Inna da nun ushlab turamiz, g'oyinni ham ruhovasini bildirib sirg'altirib o'tamiz. La mughramun
bo'lib qalqila bo'lib qolish kuchli ehtimoli. La mug'ramun emas, la mug'ramun. Bal nahnu mahrumun. Bala bo'lib qalqila bo'lib qolish ehtimol. Bal sukun qilamiz. Nahnu aytdik. Mahda ham sukun, ya'ni hal sukunli ha sirg'aladi. Mahrumun bo'lib qolmasin. Mahrud ro yo'g'on. Mahrumun bo'lmasligi kerak, ro'ni yo'g'on qilamiz. Mahrumun. Oxiridagi mun ham, demak, mim g'unnali, nun ham g'unnali, orasidagi vav maddiya g'unnasiz. Shunga e'tibor beramiz. Mahrumun bo'lib mun dimoq ketib qolmasin. Ajraladi dimoq. Mun bo'lishi kerak. Bal nahnu mahrumun. Sadaqallohu al-azim. Demak, hozircha mulohazalarimiz shundan iborat. Qolganini tinglash davomida bildirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Toshkentdan Dilorom opa. Boshlavering. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم نخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل لأمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. صدق الله العظيم. yaxshi, ko'z temasi juda ham mahrajlaringiz ham, tajvidingiz ham juda ham yaxshi. Alhamdulillah. Ikkita joyda faqat bir mulohazamiz. A'uzuni bitta aytingda, a'uzuni. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Yaxshi. Hozir sal yaxshi chiqdi. Bismillohingizdagi reys juda yaxshi chiqyaptida, lekin a'uzudagi boya sal ash-shaytoni vojim bo'lib r yaxshi tegmagan edi. Hozir yaxshi. Keyin 3-chi oyatni o'qing-chi. A'antum a'antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Yaxshi. Boya ham o'sha nahluqunahu deyordingiz. Takhluqunahu. Yodlaganda xato yodlab qo'ygan ekanman, ustoz. Lekin belgilab qo'yman, endi bildim. Ha, yaxshi. Qolgan hammasi juda ham yaxshi ko'z temasin. Alloh taolo bundan ham ziyoda qilsin. Alhamdulillah, ustoz. Salomat bo'ling. Alloh mukofotlasin sizni. Rahmat kattakon. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Siz yaxshimisiz? Rahmat. Surxondaryodan Ibrohim. Boshlavering qora aka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن خلقناكم فلولا تصدقون
تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون He, maşallah. İbrahim Qaraka, doim gide, juda ham yaxshi, mulohazalarimiz yo'q. Alloh taolo bar davom qilsin. Rahmat, ustoz, rahmat, shukr. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toshkentdan Shohida. Boshlavering. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناها لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون Sadaqallahul azim. He, maşallah. Salamat bo'ling. Doim gide. Yaxshi. Mulohazalarimiz yo'q. Rahmat. Alloh taolo ziyoda qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qo'qondan Ma'mura. Boshlavering. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل
لكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون صدق الله العظيم يحسن ما شاء الله جدا يحسن بالتجاوز غني وش نحن قدرنا بينكم الموت وش آيات أخرين ده نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين يحسن وش قف أدي آيات ورس شو جايدة بمسبوقين سدسال قين بوبتقي عبت ده كسر علي بغنده يغالي كتب قلورة ده نمقل الشرط ماس yo'g'onlik berish. Qolgani juda ham yaxshi. Alloh taolo bundan ham ziyoda qilsin. Rahmat, Alloh razı bo'lsin. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toshkentdan Rohida. Boshlavering. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل إلى أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون صدق الله العظيم بيش بخوا هر دوام گیده جده هم یخشه کسته ایمسن الله طالب دنم زیاده قسن رحمت سلامت بولین شو بولن بونگه درسمز یکونو یدده سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام على المرسلین والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته